kayfiyatımızga do'st emasin va sizga ham yaxshi kayfiyat ulashdi biz davom etamiz. Albatta, buning uchun bizga qo'shiq kayfiyat kerak. Buning uchun qo'shaloq kayfiyatni sizga taqdim etishda bizni bir juft ijodkorimiz tashrif buyurganlar. Aynidam elimizning suyukli ijodkori Gulzoda Xudoynazar va hamda aynidam sahnamizda ularni shogirdlari Yulduz Jonibekovani qarshi olasiz. Eng yuqori kayfiyat sizga bo'lsin. Yaxshiyam yurtimizga bahor fasli keldi. Sochlari mayda o'rildi opa-singillarimizni. Adras atlas kiyimlar kiyildi o'zingizlarga juda yarashadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yana bir bor keldingiz. Bahoriy kayfiyatlarimi? Bahoriy kayfiyatni mana shu muhitdan his qildik-ku. Bahorning ilk kuni muborak bo'lsin. Rahmat. Biz hamkasblarimiz bilan dasturimiz avvalida bugungi mavzuni muhabbatga bag'ishlaganmiz. Oh, muhabbat, muhabbat. Va sizni muhabbatingiz haqida so'ramoqchi edim. O'zi muhabbatga ishonasizmi? U bormi, yo'qmi? Muhabbat bu menman. Muhabbat haqida sizning fikringiz qanaqa? Har bir inson o'zida ichida muhabbat bo'lsa, hammaga tarata oladi. Yo'q narsani qanday taratamiz? O'shuncha muhabbat menman. Men tarataman, o'zimda bor narsa. Kelyapti, kelyapti opa mana. Yo'q bo'lsa? Mana, mana. Xuddi ana o'zimda yo'q bo'lsa muhabbat cho'ntagimda pul yo'q-u, lekin pul bermoqchida gapda yolg'onda mundoq qilibdi. Bu yolg'onda ham bo'ladi-ku masalan. To'g'ri, to'g'ri. Yulduzxon sizni shogirdingiz. Mana bir necha yillardan beri yoningizda sadoqat bilan xizmat qilib, birgalikda kamarbasta bo'lib kelyaptilar. Mana endi sahnalarda ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Yulduzlar yonidan joy bermas degan so'zlarni aytdilar. Chiqishtirmayotgan joyingiz ham bo'ldimi? Ayting endi, a? Sahna sotib qo'ymang, Yulduz. O'zi aslida hozir mana Yulduz o'zlari ham gapiradilar. Faqat mandan nimadir o'rganish yoki menga yordam berish uchun emas. Qaysidir ma'noda men ham bundan ko'p narsa o'rganaman. Chunki hali men u darajada balki nokamtarlikdir, lekin o'zimni ja ustozlikka da'voyim yo'q. Chunki men o'zim ham hali o'rganishdaman ko'p narsada. Masalan, men ham O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Nasiba Sattorovaga tahlid qilib, ularga ergashib ular bilan u yoqlarga konsertlarga, to'y hashamlarga borib, sekin asta sahnada o'zimni yo'nalishimda shakllandim. Xuddi shunday, endi bizdan yoshli kichkina qizlarimiz, yigitlarimiz albatta ixlos qilishsa, nimadir o'rgangisi kelsa, xohishi bo'lsa, albatta keladi. Menga haqiqatan ham Yulduz mandan endi O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida ishlagan davrlarimdan hozirga qadar ashulachilikni o'rgangan ozmi ko'pmi qizlar yigitlar ko'p, lekin o'shandan beri bir daqiqa ham ajralmasdan Yulduz yonimda, men Yulduzni yonida. Vokalda mana hozir musiqadan xabar borlar bo'lsa yaxshi bilishadi. 7 oktava bor-ku o'zi, o'sha ovoz balandligi 7 oktava deyiladi. Gulzoda opamda 9 oktava bor, ya'ni 2 ta balandroq. 10 mi? 10, 10. Shu 9.5 10-chi oktavaga chiqariladi. Bilamiz, ertalabdan ovozlar hali yaxshi ochilmagan bo'ladi. Shuning uchun o'zingizni qiynamaydigan pardada birorta bir qo'shiqlaringizni bizga kuylab bersangiz. 24 soat ovozlari ochiq. Lola gullar, janona gullar, gul gul kuli, gul onidir. Gul ochilsa sayrayr bulbullar, o'ynar bahor parvonadir. O'ynar bahor, o'ynar bahor, bulbul kuyib kuybastalar, ko'ngil to'lar gulbog'iga. Guldastalar, guldastalar, lola gullar, janona gullar, gul gul kuli, gul onidir. Gul ochilsa sayrar bulbullar, o'ynar bahor parvonadir. Voy! Voy!
Qizoda pa yaxshi lor tanishingiz yo'q mi edi lorga boraman u. Hamma uyg'otdilar, hatto kishilar ham uyg'ondi deb o'ylayman. Uyg'onsin tafakkur deb bir avjiga chiqib uni ham aytganman bir. Uyg'onsin tafakkur. Uyg'onsin. Kalplar uyg'onsin. Uyg'onish fasli bu. Ey baba quyosh. Ey baba quyosh deb Kechqurun endi ketadi hozir. Yoshim Muhabbat borasidagi uni borligiga yoki yo'qligiga ishonasizmi degan savolimizga Gulzoda ham javob berdilar, lekin Yulduzxon siz javob bermadingiz. Muhabbat borasidami? Ustozim nima desa shu. Qo'shilaman albatta, lekin alohida o'zim fikrim bor. Va shundan xursandmiz. Muhabbat haqidagi fikrim, bu gap hamma joyda eshitganmiz. Dunyoni muhabbat qutqaradi, asosi shunday deb. Lekin hozirgi kunda aynan mana shu muhabbatsizlik insonlarni o'ldiryapti. Muhabbatni avvalo inson o'zida kuchaytirish kerak. Buning uchun sizni qandoq bo'lsam, shunday olishim, sevolishim, yaxshi ma'noda, to'g'ri ma'noda. Bu muhabbatga qo'shayotgan hissam bo'ladi. Bir-birimizga nisbatan mana shu narsani kengroq zanjir qilib ko'paytirsak, albatta dunyoni muhabbat qutqaradi. Bu tushunchani mana shunaqa qabul qilaman. Muhabbat va mana ustoz shogird o'sha an'anasini ham ko'ryapmiz. Bu yerda shogirdni tarbiyalab, qaysidir ma'noda vaqtini ajratib, unga o'z yo'lini o'rgatayotgan, unga bag'rini ochgan san'atkorlar ham bugungi kunda kamayib boryapti. Bu an'ana borasida mana sizda ko'rib, Yulduzxonni ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Hech kim bir-biriga shogird emas, masalan, shogird ustoz an'anasi yo'q. Bu hayotda hamma bir-biriga ustoz. Nimanidir o'z o'rganishga kelgan. Men aynan buni fikrlaridan, o'zini tutishidan, yurish-turishidan, odamlar bilan munosabatdan juda ko'plar. Jur'atlilik, qat'iyatlilik o'rni kelganda yo'q deish kerak bo'lganda, nima bo'lganda ham yo'q deya olish. Masalan, menda bu defitsit deydimi? Narsa yo'q deya olmay o'zimni qiynash bor. Masalan, ha, deb turib chaynalib, yo'q bo'lgandan keyin yo'q-da. Bu jur'atlarni men o'rganaman, juda ko'p o'rganaman. Men ustoz deb murojaat qilaman, opam desam bo'ladi yoki ismlar bilan chaqirsam bo'ladi. Ha, shunaqa qilsam bo'ladi, lekin ustoz deb aytaman, sababiki aynan qo'shiq yo'nalishida emas. Hammasini jamlaganda insoniylikni o'rgatadigan ustozim bo'ladi. Haqiqatan ham juda kamtar, hazilkash, hayotga juda ham pozitiv, mehr-muhabbatli inson. Boringizga shukr. Hamisha mana shunaqa bahoriy kayfiyatda yuring. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Voy, shunaqa mungli gapirdingiz-ya, yig'latib yubordingiz odam. O'zi Gulzoda aka 2023-yilning 31-dekabr sanasida ijtimoiy tarmoqlarda chet elga tayyorgarlik uchun video qo'ydingiz. Joyladingiz, lekin borganingizni, u yerdagi bo'lgan jarayonni biz bilan bo'lishmadingiz. Hamma mana shuni menda kimdir kamchilik deb qaraydi, kimdir o'ta dangasalik deb qaraydi. O'ta katta shov-shuvlar bilan qo'ygim kelmaydi, erinaman. Nimaga deganda asosiy o'sha ijrolarni qo'ygim keladi. Masalan, mana bu yerdaman, mana bu kafeda, mana Yevropani, mana bu restoranda ovqatlanyapman, menga qiziq yo'q-da, uni bilsan. Endi 12 ta davlat, mayli 12 ta davlatning bir nechta shaharlarida konsert qo'ydim jonli ijroda. 1 soat, 1 yarim soat, 2 soat davomida yaxshi kutib olishdi. Ijrolarim YouTube'larda bor, muxlislar ko'rsin. Oy. Ay. Bilasizlarmi, men hozir takrorsiz. Gulzoda opa bizga bahoriy kayfiyat beradigan bir sho'x qo'shiqlaringizdan ijro etib bersangiz. Xuddi shunday qo'shiq bor, O'lmas Rasulov musiqalari bilan. Marhamat. Beramiz, marhamat. Bahorim yangidan bizni Saratros ayladin kildin Qadamingda chaman sahnini Pardos ayladin kildin Pardon.
beadat ohangu pardoz ayladin kilding isi fayzi baharing ulkamizda yoz ayladin kilding. Shunda kayfiyatda, shunda energiyada bo'lsa, bahor fasli davomida ana shunda kayfiyat bizga hamroh bo'ladi. Bugungi unutilmas ayyom muborak bo'lsin. Zulfiya xonim tavalludining 109 yilligi va yurtimizga bahorning kirib kelishi muxlislarimizning qalbida abadiy bo'lsin deymiz. Gulzod opa, sizga, Yulduz opa sizga kattakon minnatdorligimizni izhor etamiz. Yana omon-omon tonglarda omonlikda didorlashguncha xayr. Omon bo'ling.